Befoyda gaplarni gapirish mo'min musulmon odamga hech qachon to'g'ri kelmaydi. Islom vaqtni qadrlaydigan din. Mo'min bandani har bir soniyasi, har bir daqiqasi qimmatli bo'lishi kerak va unga sarmoya keltirish kerak, foyda keltirish kerak. Oxiratni foydasini keltirish kerak. Behuda gap ana shu qimmatbaho sarmoyani behuda, bema'ni, hech qanday manfaatsiz sarflashdan iborat bo'ladi. Mashoyixlarimiz aytadilarki, Allohning zikrini qo'yib, behuda gap bilan mashg'ullangan odam, shug'ullangan odam javharini qo'yib, tezakni olgan bilan barobar deydi. Takotta, javharini qo'yibdi. Dunyoda eng qimmatbaho tosh. Bu yog'iga bir tezakni qo'yibdi. Aytyapti, subhanalloh desang, tarozing savobga to'ladi. Valhamdulillahi vallohu akbar desang, osmon bilan yerni orasi seni savobingga to'ladi. Bu mana shu gavhar. Mana u behuda gap, Allohni zikrini qilmay, foydasiz gapni gapirib o'tirganga desa, bo'pti, mana shuni olaman deb tezakni olgan bilan barobar ekan. Ana shu ma'noda, demak, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan ko'pgina hadislar kelgan. Mashhur hadislarda aytadilarki, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Insonni islomining go'zalligi o'ziga befoyda bo'lgan narsani tark etishidadir, deydilar. Aynan mana befoyda gaplarni o'ziga ham foyda bermaydi. Qo'shnisiga ham, oilasiga ham, yurtiga ham, insoniyatga ham hech qanaqa foyda yo'q, bekor laqillab o'tiradi xolos. Vaqtni kesadi. Ana shu narsani tark qilgan odamni demak, islomi go'zal odam desa bo'lar ekan. Mana shu hadis sharifni, ya'niki min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi hadisini muhaddis ulamolar, boshqa ulamolar jamlanib, islomni madori bo'lgan 4 hadisdan biri shu degan. İmam-ı Şafii aytganlar, şu 4 hadisdan boshqa Rasululloh hadis aytmasalar ham dunyoga yetar edi, yetib otib qolar edi deganlar. Afsuski biz musulmonlar bu narsani bilmaymiz. Shunaqa hadis borligini ham ko'pimiz bilmaymiz. Demak, biz nima qilishimiz kerak ekan? O'zimiz uchun befoyda bo'lgan narsalardan, xususan befoyda gap-so'zlardan, manfaatsiz suhbatlardan o'zimizni olib qochib, foydali narsaga o'zimizni urishimiz kerak ekan. Zikr, tilovati Qur'on, ilm o'zimizga, yurtimizga, xalqimizga, insoniyatga, butun dunyoga foydali bo'lgan narsalar bilan mashg'ul bo'lishimiz kerak ekan. Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, "Man kasura kalamuhu kasura saqatuhu." Kimni gap ko'p bo'lsa xatosi ko'payadi. Chunki ko'p gapning ichida xato chiqadi-da. Xatosi ko'payib boraveradi. Ana bu narsani nihoyatda ehtiyotli bilan biz tushunishimiz kerak ekan. Boshqa bir rivoyatda aytiladiki, "Man somata faqat naja." Kim jim turishni o'ziga lozim tutsa, najotga erishadi, deyiladi. Abu Sa'id radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyatda aytiladiki, "Iza asbaha ibnu adama qalat a'za'uhu lil-lisani ittaqillaha fina in istaqamta istaqamna va in i'wajajta i'wajajna." Odam balasi tong ottirib o'rnidan tursa, deydilar Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu, butun a'zolari tiliga yolvorib gapirishar ekan, "Ey til, sen bizni haqqimizda Xudodan qo'rq. Bilib qo'y, sen mustaqim to'g'ri bo'lsang, hammamiz to'g'ri bo'lamiz. Sen egri bo'lsang, hammamiz egri bo'lamiz." Haqiqat shu. Tildan bir og'iz kufr so'zi chiqsa, tamom butun jasad kufrga aylanadi. Tildan bir og'iz iymon so'zi chiqsa, jasad hammasi iymonga to'ladi. Bu narsani biz yaxshi tushunishimiz kerak. Butun vujudimiz bilan anglab yetishimiz kerak. Va
aytayotgan har bir so'zimizni salmog'ini bilishimiz kerak. Undan faqat o'zimizga savob, foyda, manfaat olish uchun harakatda bo'lishimiz kerak. Demak, behuda so'zlardan, gaplardan, suhbatlardan nihoyatda biz ehtiyot bo'lishimiz lozim bo'ladi ekan.